Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugun biz Toshkent Sergeligiga kelganmiz. Sababi butun boshli liniya meva va sabzavotlarni mana shu joydan sotsangiz, yuvib, tozalab, archib, quritib, maydalab, uqalab tayyor mahsulot holiga keltirib beradi. Qoplash jarayonigacha. Xullas butun boshli liniya tayyor turibdi, sotiladi kimga kerak bo'lsa. Hattoki bular Yevropaga eksport qilishgan ekan, o'shalar bilan shartnoma hali ham o'z kuchida turibdi ekan, ular mahsulot so'rayapti. Bu akalarimizda boshqa biznes borligi uchun ulgurmayapmiz deyshti. Turgan joyidan kelib ko'rasizlar, yoqadigan bo'lsa kelishib ketilaveradi. Video davomida aniq tiniq ma'lumot berib o'tganmiz, diqqat bilan tomosha qilasizlar. Boshladik. Qanaqa mahsulot chiqarsang, qizilcha borki, lavlagi, o'zimizning lavlagi. O şey ama şimdi halatta. Bundan hem halatsa mayda kap, un halatı geçe diğerli kilitleri bir olurken bu. Korup durgen liniyelerin. Bunlar meyve ve sabzavot içi ekri olgan akeler, çetke kana kap ne maksamı kendi bürgen akelerge normalde katta biznes. Bugün biz Toshkent Sergeligiga bir bölgede. Sergeli. Assalamu alaikum. Aket sizin siz işleriniz yakışır. Rahmet, kolay olsun. Yakışık geliyelim. Rahmet. Xo'p, akamizda sushilka, polni komplekt avtomat liniya ekan, kerak bo'lsa xaridorlar bilan. Hozir video davomida aniq-tiniq ma'lumot berib o'tamiz. Bu meva, sabzavot hammasini quritib, tozalab, meva, sabzavotlarni olib kelib turib yuvishdan boshlab, xohlagan o'lchamda qirqib, kesib, yuvib, tozalab, quritib, tayyor mahsulot holiga avtomat tarzda oxirigacha olib borib beradigan uskuna. Soatiga 4 tonna deyapsiz. Soatiga 4 tonna mahsulot qabul qiladi. Tushunarli. Xullas, bu akalar Yevropaga chetga eksport qilishayotgan ekan, hozir shunaqa bo'layapti ekanki, ulgurishmayapti bu ishni yurg'izgani. Kimga kerak bo'lsa, tayyor turibdi texnologlar bilan, xudo xolasa. Texnologlar bilan o'sha istagan joylariga yetkazib berishlari bilan. Undan tashqari bizda o'sha Yevropaga eksport qilish uchun sertifikatlari bor. Germaniya, Italiya davlatlaridan tayyor potensial mijozlar ham bor. Agar oladigan insonlar bo'lsa, o'sha hujjatlari bilan shartnoma kontraktlarigacha yordam berib, ular bilan aloqani bog'lab qo'yamiz. Chunki hozir mijozlar to'xtovsiz so'rov qilishyapti, lekin bizani endi boshqa biznes sohalarimiz bo'yicha ozgina vaqtimiz, imkoniyatimiz yetmayotganligi sababli kimdir bizdan boshqa odamlar foydalanib, o'zligiga foyda keltirsin degan niyatda hozir bu narsani sotuvga qo'yganmiz. Gap yo'q aka. Endi qaranglar, buni ishlash jarayonini bitta tushuntirib beramiz. Videoni boshida ham qisqa ko'rib o'tlang. Video davomida yana qo'yamiz u haqida. Avval bosh yerdan boshlanar ekan-a? Avval boshdan shu yerdan mahsulotlar kirib keladi. Yuvish havzasiga tushadi. Yuvish havzasidan tushib, bu yoqqa o'zi toza yuvilgan mahsulotlar chiqib, seriyoli bu yerdan kesish apparatiga o'tadi. Kesilgandan keyin bu yerda ishchilar ularni har xil sortirovka ishlarini amalga oshirishadi. Yomon joylari bo'lsa, boshqa narsalar o'zeklari bo'lib qolsa, o'sha narsalarni chiqarib tashlashadi. O'tdan keyin to'g'ri sushilkamizga o'tadi. Tushunarli. Meva, sabzavot, xayollaringa nima kelsa, bolgarskiymi, baqlajonmi, karammi, qizig'i yo'q, hammasini kesib, hammasi xuddi ani Rolton Big Bowl'larni ochganingizda ichidan preparatlar chiqadi-ku. Qani xuddi o'sha narsani eng asl sifatda Yevropa standartlariga javob berib chiqaradi bu texnologiya. Sababi texnologiyani o'zi ham Belgiya, Turkiya, Xitoy davlatlarida ishlab chiqarilgan va mukammallashtirilgan o'zimizda. Tushunarli. Bu yerga olib kelib yig'ib jamlangan. Xullas bu bir nechta davlatlar jamlangan. Eng yaxshilaridan zbor qilingan bu yerda. O'zlari uchun qilishgan ekan. O'zimiz uchun. Bu yerda mana sushkaga kiradi mana bu yerdan. Sartirovkadan o'tib yuvilgan tayyor seriyamiz mana kiradi. Lentadan ichkariga kirib ketadi. Bu lenta yuradi. Lenta yuradi. O'sha mahsulotni qurish vaqtiga qarab tez yoki sekin yurgizsa bo'ladi. Ha, mahsulotga qarab tezlashtirasiz yoki sekinlashtirasiz. Mana bu yerda kuchli atmosfera bilan bug' beriladi. Bu yerda sushilkada quritilgan mahsulotni bir kun, ikki kun qurit yana kutish shart emas, sababi uzunligini ko'ryapsiz. 5 tonnali Turkiya davlatida ishlab chiqarilgan shunaqa kotelimiz bor. U kotelidan berilgan bug' mahsulotni kerak darajada sifatini buzmagan holatda, chiroyli holatda
standartligi mos qilib quritib, oxiridan chiqarib beradi. Gap bo'lishi mumkin emas. Xullas, bu yoqdan so'rasiz, bir soat ichida u yoqda tayyor mahsulot chiqaverar ekan. U yoqdan chiqaveradi, bu yoqdan yana kirib kelaveradi. Kirib kelaveradi. Xullas, ikkisi meni bemalol 24 soat ishlagan deyapsiz bu? 24 soat ishlagan. 24 soat tinimsiz ishlaydigan liniya ekan. İkisi meni qilib ishlasizlar ekan bo'laveradi. Qidirib bilgan akalarga jo'natib qo'yasizlar, ko'rib turgan bo'lsang, ekranda raqam qoldirganmiz. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Hamma mayda chuydasi bor. Prosta bunga mahsulot sosa bo'ldi ekan, opa. Mahsulot sosa bo'ldi. Bu yerda hozir bu yuvish, tozalash, artish, quritish texnologiyasidan tashqari ularni nav-naviga ajratadigan uskunalarimiz bor. Olmalar bo'lsa, ularni po'stlog'ini artib, ichidagi og'zigini olib, qolasa to'rga 12 gacha bo'lib beradigan texnologiyalarimiz bor. O'zini qoplaydi avtomat, qoplab hammasini tayyor mahsulot xullas kelam, sexdan vagongacha chiqarib beradi. Gap yo'q. Xullas tayyor biznes. Qopga tushib turadi bu yoqda. Bu yerda o'sha qopga solib beradi. Qopga tushib turadi. Hozir endi bu yoqqa surib qo'yganmiz. Shunday. Mana bu yerda tayyor mahsulotni analiz qilishadi. Bu yerda yuradi. Ha, yuradi, analiz qilinadi bu yerda. Keyin mana mana qopchasiga tushib, to'g'ri qopga o'tib ketadi. Sababi quritish davrida ham qanaqadir xato kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, u narsalarni ham bartaraf qilinadi. Sababi eksport qilganda mijozlar qanaqadir noto'g'ri tushunchaga ega bo'lib qolmasligi kerak mahsulot to'g'risida. Sifatsiz mahsulot bo'lmasligi kerak. Mana bu Buchler abaruniyamiz o'sha Germaniyaniki. To'rt xil mahsulotni baravar saralab beradi. To'rt xil mahsulotni baravar. Bir xil mahsulotni to'rga bo'lib beradi demoqchimisiz? Xohlasa to'rga bo'lib beradi yoki to'rt xil mahsulotni ham solsangiz ularni saralab beradi. Bir vaqtda o'zida. Bir vaqtda o'zida. Gap yo'q. Xullas, bu ham turibdi ekan, yangi. Mana mana bu uskunamiz hali ishlashga ham ulgurmagan edik. Faqat eksperiment sifatida ishlatdik, uni videosini beramiz. Olmani qabul qiladi. Soatiga 3 tonna. 3000 dona mana olma kiradi, bu yoqdan po'stlog'ini artib turib, bu yoqdan o'zigini chiqarib, to'rga 7 ga 12 ga bo'lib chiqarib tashlaydi. Qoyil. Hali ishlatilmagan ham. Bu po'stini artida bu qabul qiladi, bu yoqqa o'tkazadi, po'stini artadi. Bu yoqda o'zigini chiqarib bo'lib tashlaydi. Qoyil. O'rtasida urug' joyi bor, o'shani ham olib tashar ekan. Zo'r. Xullas bu ham bor qiziqqanlarga. Mana bu nejaviki vannalarni ham o'zimiz yasattirganmiz, iloji boricha qilib, shtovi standartligi mos qilib abaruniyani etdim. Nima deydi? Qanaqadir kuchlanishi bo'ladigan 5 tonnali bo'ladigan bo'lsa, biz uni 7-6 gacha 6-7 gacha ko'tartirganmiz o'zimiz texnologlar bilan. Undan tashqari hozir ana katolimizni ko'rsatamiz. Katol narga xonada ekan do'stlar. Mana shu turbalar o'sha katoldiki, hozir tashqaridan chiqib kiramiz ichkariga. Texnik xavfsizligi bo'yicha katolni boshqa xonadagi qilgan ma'qul bo'lgan. Agar ichkariga qilgandan ko'ra. Tushunarli. Hozir ko'rsatamiz. Xo'p, mana shu katolimiz. Bu gazga ishlayapsizmi? Gazga ishlaydi, ko'mirga ham ishlaydi. Gaz va ko'mir. Turkiyadan kelib, Turkiyaga o'rnatib ketgan. Turkiyadan o'sha kompaniyani o'sha mutaxassislarni o'zi kelib o'rnatib ketishgan. Yevropa standartlariga javob beradigan eng sifatli o'sha bug' beruvchi katolimiz. Tushunarli. Xullas do'stlar, maydagi hamma narsa zavod, zavodskoy ishlab turgan joyda hech qanaqa muammo yo'q. Keladiganlar bo'lsa, lokatsiya tashlab berishadi. Ekranda raqam bor. Avval qo'ng'iroq qilib, yana ham bir qo'shimcha savollarga javob olsalaring bo'ladi. Undan keyin kelib ko'rib bemalol akalar bilan kelishsa bo'ladi. To'lov turi qanaqa bo'ladi endi? To'lov turini xudo xolasa kelishamiz. O'sha oladigan mijozlar bo'lsa, keyin yana bitta narsani qo'shib o'taman. Yevropadagi eksport qilayotgan hamkorlarimiz ham bitta kompaniya bu yerga kelgan, bu yerdagi uskunalarni, mahsulotlarni tayyorlash va chiqarish jarayonini obdon kuzatishgan va o'shandan keyingina bizdan sotib olishga qaror qilishgan. Shu narsani ham ishonchli bo'lishi uchun aytib o'tyapman. Bu hamma texnologiyalar eng yaxshilari qo'yilgan. Tushunarli. Shartnomalar o'z kuchida turibdi. Shartnomalar o'z kuchida turibdi. Agar kimda-kim qiziqsa, o'sha yevropalik hamkorlar bilan kontraktlarigacha tuzishga yordam beramiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana do'stlar, sizlarga tayyor biznes qidirib yurganlarga tayyor biznes. Video yoqqan bo'lsa bittadan like bosasizlar, kommentariyaga izohlaringizni qoldirib qo'ysizlaring bo'laveradi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.